Assalomu alaykum. Efirda bunyodkorlik yo'lida ko'rsatuvi. Mamlakatimizning energetika sohasida yangi davr. Ha, bugun jahon davlatlari O'zbekistondagi energetika sohasida olib borilayotgan ishlarga shunday ta'rif bermoqda. Energiya. Ushbu ibora mana necha asrlar o'tibdiki taraqqiyotni belgilovchi muhim omil sifatida baholanib kelinmoqda. Shu bois mamlakatimizda tarmoq korxonalarini modernizatsiya qilish, texnik va texnologik qayta jihozlash, zamonaviy quvvatlarni keng joriy etish borasidagi ishlar bugun o'z samarasini berib, natijalari barcha jabhalarda ko'zga tashlanmoqda. Aziz teletomoshabinlar, bugungi ko'rsatuvimizda Namangan viloyatida ushbu sohada olib borilayotgan ishlar, shuningdek, Andijon viloyatidagi bunyodkorlik jarayonlari xususida so'z yuritamiz. Marhamat. Ma'lumki, energetika tizimining barqaror faoliyat ko'rsatishi, hududlar infratuzilmasini tubdan yaxshilash, yangi iqtisodiyot tarmoqlarini tashkil etish, ishlab chiqarish jarayonlarini modernizatsiya qilish va ijtimoiy sohalarning rivojlanishida muhim ahamiyatga ega. Qolaversa, iqtisodiyot tarmoqlarining muttasil rivojlanishi, aholi ijtimoiy hayotining yanada yaxshilanib borishi yoqilg'i energetika resurslariga bo'lgan talabni oshirmoqda. Namangan viloyatidagi To'raqo'rg'on issiqlik elektr stansiyasining bunyod etilishi vodiyliklarning elektr energiyasi bilan bog'liq muammosining amaldagi yechimi bo'ldi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Uchqo'rg'on tumanida loyiha qiymati 25.9 million AQSh dollariga teng. Umumiy quvvati 12 megavatt bo'lgan gidroelektr stansiyasining ishga tushishi esa tuman aholisini bu boradagi imkoniyatlarini kengaytirdi. Ayni paytda sohadagi izlanishlar samarasi bois 48 ming xonadon bu ne'matdan foydalanmoqda. Xitoylik hamkorlar bilan birgalikda yirik loyihani amaliyotga tatbiq etilishi natijasida viloyatning yillik elektr energiyasini ishlab chiqarish hajmini 72.89 million kilovatga oshirishga erishildi. Ayni paytda stansiyada uzluksiz faoliyat olib borilmoqda. Yana bir jihat, sohada istiqbolli loyihalar yuzasidan izlanishlar davom etmoqda. Mana bu yerda asosiy agregatlarimiz joylashgan bo'lib, bu agregatlarimiz investitsiya bo'yicha Xitoy Xalq Respublikasidan keltirilgan. Umumiy quvvati 3 megavatdan bo'lgan ikkita agregatimiz joylashgan. Mana faoliyat boshlaganimizga 4 oy vaqt o'tdi. Bu fursat biz uchun katta tajriba maktab bo'ldi. O'z o'rnida biz katta yutuqlarga erishdik desak ham bo'ladi. Negaki biz 2019 yil hisobidan 18 million kilovatt elektr soat xalqimizga ekologik toza elektr energiyasini yetkazib berdik. Bu quvvat Uchqo'rg'on shahrini to'la uzluksiz elektr energiya bilan ta'minlash demakdir. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, ishlab chiqarish kuchlarining imkoniyatlarini yanada oshirishda ko'p energiya sarflaydigan, jismonan va ma'nan eskirgan asbob-uskunalarni texnologik jihatdan zamonaviy, energiya tejamkor uskunalarga almashtirish, mavjud texnologiyalarni optimallashtirish va yangilarini joriy qilish muhim ahamiyat kasb etadi. Guvohi bo'layotganingizdek, barcha texnologik jarayonlar boshqaruv tizimi kompyuterlashtirilgan. Har birining vazifasi o'ziga xos va bir-biriga chambarchas bog'langan. Albatta, qaysi bir sohada bo'lmasin, ish unumi, uzluksizligini ta'minlash iqtisodiy barqarorlikka xizmat qiladi. Ushbu qurilmalarimizni holatlarini tekshiringlar, kuchlanishi reaktiv quvvatlarga e'tibor bering. Guvohi bo'lganingizdek, ushbu gidroelektr stansiyamizning barcha qurilmalari 100% avtomatik tizimda kompyuterlashtirilgan bo'lib, bu ko'rib turgan qurilmalarimiz eng so'nggi zamonaviy ushbu qurilmalarimizni himoya qilish uchun o'rnatilgan hisoblanib, bo'lishi mumkin bo'lgan nosozlikni oldindan boshqaruv monitoriga uzatadi va kelgan ma'lumot bo'yicha tezkor operativ xodimlarim orqali tezkorlik bilan bu vaziyat oldini olinadi va natijada uzatilayotgan elektr energiyamizni uzluksizligi va sifatli bo'lishiga juda katta omil yaratadi. Eng asosiysi inson omili bilan bog'liq bo'lgan favqulodda vaziyatlarni oldini oladi.
Ta'kidlash joizki, qish mavsumida yozning issiq haroratli kunlarida elektr energiyasiz, chiroqsiz yashash nima ekanligini hayotning pastu balandini ko'rgan. Bugungi dorilomon kunlarga shukrona aytib yashayotgan nuroniylarimiz hammadan ko'ra teranroq his etadilar. Hozir mashu parvonalarga ikkita gaz qurilib, aholini uzluksiz elektr ta'minoti bilan ta'minlash yaxshilandi. Bu yerda 50 nafardan oshib kishi ish bilan ta'minlandi. Shundan 30 dan oshig'i yoshlar. To'g'risini aytsam, avvallari juda ko'p uzilishlar bo'lardi. Hozir elektr tarmog'ida uzilishlar bo'lmayapti. Hozir juda yaxshi. Aholi farovonligi yo'ldagi xayrli ishlarga guvoh bo'lib, shukr qilib yashayapmiz. Vatanimiz bundan keyin ham gullab yashnayversin. Albatta, yirik inshoot faoliyatini O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2017-2021 yillarda gidroenergetikani yanada rivojlantirish chora-tadbirlari dasturi to'g'risidagi qarorining bevosita amaldagi ifodasi deyish mumkin. Ta'kidlanganidek, yana bir ahamiyatli jihati stansiya faoliyati yangidan yangi ish o'rinlarini yaratilishiga asos bo'ldi. Bu yerda o'z oldiga ulug' maqsadlarni qo'yib, izlanib, intilib faoliyat olib borayotgan yoshlar ko'pchilikni tashkil etadi. Zero, bugungi boshlangan ezgu va xayrli ishlarning istiqboli qaysi bir sohada bo'lmasin, bilim va salohiyatli, yangiliklarga intiluvchan, zamon bilan hamnafas yoshlar qo'lidadir. Namangan muhandislik pedagogika institutini elektr energetika fakultetini tamomlaganman. O'qishda o'qib yurgan kezlarimda zamonaviy yangi texnologiyalar bo'yicha ishlashni niyat qilganman. Men tug'ilib o'sgan Uchqo'rg'onda mana shunday yirik inshoot barpo etilgani men va men kabi yoshlar uchun katta imkoniyat bo'ldi. Mana shu yerda guvohi bo'lganingizdek, kompyuter orqali barcha jarayonlarni nazorat qilib turamiz. Ularni ishlash rejimi parametrlari bo'yicha doimiy nazorat qilib turamiz ularni. Mana hamma jarayonlar birdek reja asosida ishlab turibdi, hech qanday muammolar yo'q. Zamon shiddat bilan rivojlanib bormoqda. Bu esa har bir sohada shiddat bilan faoliyat olib borishni taqozo etadi. Aytmoqchi bo'lganim, shu yildan boshlab Uchqo'rg'on tumanidan oqib o'tgan Katta Anjon kanalida umumiy quvvati 26 megavatt bo'lgan kaskadlar qurish loyihalashtirilgan. Bu istiqbolli loyiha amaliyotga to'la tatbiq etilsa, Uchqo'rg'on tumani to'liq elektr energiya bilan ta'minlash imkoniyati yaratiladi. Soha istiqboli bilan bog'liq izlanishlar davom etmoqda. Ilm va ma'rifat raqamli iqtisodiyotni rivojlantirish yili deb nom olgan joriy yil davomida suv resurslaridan oqilona va samarali foydalanish hisobiga mamlakatimizda yangi 8 ta gidroelektr stansiyasi qurib foydalanishga topshirilishi rejalashtirilgan. Bu esa soha taraqqiyotini yangi bosqichga ko'tarishga xizmat qiladi. Yurtimizda amalga oshirilayotgan ishchil islohotlar, qilinayotgan sa'y-harakatlarning barchasi yurtdoshlarimizning yaxshi yashashlari, xalqimiz farovonligi, bir so'z bilan aytganda inson va uning manfaatlari uchun xizmat qiladi. Andijon viloyatida aholi bandligini ta'minlash va ularning daromadlarini oshirish, ishlab chiqarish quvvatlarini ko'paytirish va mustahkamlash borasida ko'plab yirik loyihalar amalga oshirildi. Demak, navbatdagi sharhimiz Andijon viloyatidan tayyorlangan. Andijon viloyatida tadbirkorlar va xorijiy investorlarga yaratib berilayotgan shart-sharoitlar natijasida o'tgan yili 3.2 trillion so'm miqdoridagi hududiy investitsiyalarni o'zlashtirilishi hisobiga 611 ta loyihalar ishga tushirildi. 16900 dan ortiq yangi ish o'rinlari yaratildi. Shuningdek, 128 ta loyihalarda 293.2 million AQSh dollar xorijiy investitsiya o'zlashtirilib, yillik prognoz 130% ga bajarildi. Buning natijasida 3000 dan ortiq aholining bandligi ta'minlandi. Viloyatning Asaka tumanida ham tashqi va ichki investitsiyalarni jalb qilish hisobiga yil boshidan buyon 40 ga yaqin loyihalar ishga tushirildi. Mazkur loyihalar uchun 290 milliard so'm mablag' yo'naltirildi. Eng muhimi, 800 dan ortiq yangi ish o'rinlari yaratildi. Asosan yoshlar, xotin-qizlar doimiy ish egasi bo'ldilar. 2019-2020 yillarda kompleks ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish davlat dasturi bo'yicha Asaka tumanida ko'plab ishlar olib borildi. Bundan Asaka tumanida umumiy qiymati 506 milliard so'mlik qilinadigan ishlar rejalashtirilgan bo'lib, shundan to'g'ridan to'g'ri xorijiy investitsiyalarimiz 14 million AQSh dollari 55 ta loyihalardan
Jami 2215 ta yangi ish o'rinlari yaratishdan iborat bo'lib, mazkur dastur doirasida 2019-yilning yanvar-dekabr oylarida ishga tushgan loyihalarimizning umumiy qiymati 206 milliard so'mdan oshdi. 39 ta loyihalarda 43 milliard so'm hamda 10,5 million dollarlik bank krediti ajratilishi natijasida 800 nafar yangi ishchi o'rinlar yaratildi. Tumanimizda 19 yilda 11 million AQSh dollarlik xorij investorlar jalb qilinishi rejalashtirilgan bo'lib, yil yakuni bo'yicha qo'shimcha kiritilgan investorlar hisobidan 18 million AQSh dollaridan ortiq investor kiritilishiga erishdik. 2019 yilda eksport bajarilishi 25 million 100 ming dollarga rejalashtirilgan bo'lib, aslida biz bu rejani 25 million 300 ming dollarga bajarib 101.1%ga yilni yakunladik. Asaka tumanining Axtacha qishlog'ida yangi ish boshlagan terini qayta ishlash korxonasi ana shunday istiqbolli loyihalardan biri. Jahon taraqqiyot bankidan olingan 1 million 825 ming AQSh dollar miqdoridagi kredit hamda ta'sischilarning 400 ming dollar mablag'i hisobiga ushbu korxona barpo etildi. Xitoy Xalq Respublikasidan zamonaviy dastgoh va texnologiya olib kelib o'rnatildi. Buning natijasida 38 nafar qishloq yoshlari ish bilan ta'minlandi. Faoliyat yuritganiga hali 2 oy ham o'tmay korxona bozorda o'z o'rnini egallamoqda. Hozirni o'zidayoq ishlab chiqarilayotgan mahsulotga xorijdan buyurtmalar tushyapti. Hozirgi kungacha 38 yangi ish o'rinlarini tashkil qildik. Bu kadrlarni tayyorlash ishlarini yakunladik, mahsulot chiqarish boshladik. Sinov mahsulotlarimiz bozorda yaxshi qabul qilindi. Hozircha ichki bozorga mahsulot beryapmiz. Kelgusi yillarda Turkiya bilan 300 ming dollarlik mol teri sotish bo'yicha shartnomamiz bor. Bundan tashqari hozirgi Toshkentda bo'lib o'tgan yarmarkadan keyin xitoylik tadbirkorlar bilan muzokaralar olib boryapmiz. Ijobiy yakunlaymiz degan umiddamiz. 2019-yilda hozir 300 million so'mlikdan oshiq mahsulot ishlab chiqardik. Kelgusi 3 milliarddan oshiq mahsulot ishlab chiqaramiz degan rejamiz bor. 2019 yilda Asaka tumanida amalga oshirilgan istiqbolli loyihalardan biri mana bu paxta xom ashyosini qayta ishlovchi korxona hisoblanadi. 1 million 385 ming AQSh dollar hisobiga gidro sexi ishga tushdi. Asosiysi 50 ta yangi ish o'rni yaratildi. Endilikda korxona kalava ipni o'zida tayyorlaydi. Bu bilan tayyor mahsulot ishlab chiqarishgacha bo'lgan jarayon to'liq shu joyning o'zida bo'ladi. 2009 yil iyun oyida o'z faoliyatini boshlagan. Tekstil mahsulotlarimiz asosan Qirg'iziston, Rossiya davlatlariga eksport qilinadi. Bundan tashqari ichki jahon bozor talablariga asosan O'zbekiston hududiga ham chiqariladi. Eksportimiz 85% tashkil qiladi. Eng asosiy e'tiborga olinadigan tomoni mana bugungi kunda mehnat bilan bandlik. Ya'ni ayol ko'rib turganingizdek, ayol qizlarimiz o'zini ish joyiga ega, o'rniga ega, jamiyatda qolaversa, o'z maoshlarini o'z vaqtida olishib, mana shu jamiyatga kerakli inson ekanligini his qilish. Menimcha bu eng katta ko'rsatkich desam mubolag'a bo'lmaydi. Bir so'z bilan aytganda doimiy ish egasi. Shuni ta'kidlab o'tishim ham kerakki, hozirgi kunda nafaqat Rossiya, Qirg'iziston, balki Ukraina, Belarusiya, Polsha davlatlariga ham o'z mahsulotlarini yetkazib beryapti. Korxona tomonidan 2019 yilda 21 milliard so'mlik mahsulot ishlab chiqarildi. Tayyorlangan mahsulotning 85% eksport qilindi. Rossiya, Ukraina, Belarusiya, Polsha, Qozog'iston va Qirg'iziston kabi qator davlatlar bozorlariga mahsulotlarni jo'natmoqdalar. E'tirof etish joizki, 100 dan ortiq turdagi trikotaj mahsulotlari bir-biridan bechirim. Buning boisi korxonaning mohir tikuvchilari bilan birga o'z ishining ustasi bo'lgan dizaynerlari ham bor. Shulardan biri Gulnoza Obidjonovadir. U Toshkent rassomchilik va dizayn institutini tamomlaganidan so'ng to'g'ri shu korxonaga kelib faoliyatini boshlagan. O'tgan davr mobaynida bir qator bir-biridan chiroyli ko'rinishdagi loyihalarni yaratdi. Biz har bitta mahsulotimizni avvalo dizaynini yaratamiz, so'ng qolipini yaratamiz. Rahbariyat bilan maslahatlashgan holda mustatsiqlansa o'tsa, keyin tikuvga joriy etamiz. Hozirda xaridorlarimiz, bozorimiz chaqqon, klientlarimizga yoqyapti. Dizaynlari ham bejirim, hozirgi zamon talablariga mos.
har bitta dizayn loyiha ustida ishlash uchun har bitta detallariga elementarniy yondashib e'tibor bilan ishlashimiz lozim, ishlaymiz. Viloyatda obod qishloq dasturi doirasida 2019-yilda 16370 ta yakka tartibdagi uy-joylarda hamda 35 ta ko'p qavatli uylarda qurilish va ta'mirlash ishlari olib borildi. 208 kilometr ichimlik suv va 462 kilometr avtomobil yo'llari, 60 kilometr gaz tarmog'i, 179 kilometr elektr tarmoqlari joriy va mukammal ta'mirdan chiqarildi. 153 ta transformatorlar yangilandi. Shu bilan birga 54 ta ijtimoiy obyektlarda qurish, kapital rekonstruksiya qilish ishlari bajarildi. 158 ta savdo va maishiy xizmat ko'rsatish shoxobchalari yangidan qurilib, foydalanishga topshirildi. 2019-yilda Asaka tumanida obod qishloq initsiativ dasturlari asosida keng ko'lamli ishlar amalga oshirildi. Jumladan obod qishloq bo'yicha tumandagi 3 ta mahalla fuqarolar yig'inlarida, ya'ni obod, Devatagi, Axtachi mahalla fuqarolar yig'inlarida juda ko'plab amaliy ishlar amalga oshirildi. Ushbu dastur asosida 3 ta mahallada umumiy 37 km masofadagi yo'llar shaharlanib asfaltlandi. Undan tashqari o'sha hududdagi 2 km 300 metr masofadagi gaz tarmog'i qayta rekonstruksiya qilindi. Elektr ta'minoti bo'yicha 10 ta transformator yangilandi. Ichimlik suv masalasi bo'yicha bitta katta suv qudug'i qurildi. Initsiativ dasturi bo'yicha xalq ta'limi tizimidagi 6 ta umumta'lim maktablarida qurilish montaj ishlari amalga oshirildi. 16 milliard mablag' evaziga tumandagi 13 ta maktabgacha ta'lim hamda 39 ta xalq ta'limi tizimidagi 39 ta umumta'lim maktablarini issiqlik tizimi yangilandi. Obod qishloq va obod mahalla dasturlari hisobidan viloyatda umumiy qiymati 133.9 milliard so'mlik jami 42 ta. Mahalliy budjet mablag'lari hisobidan esa 438.7 milliard so'mlik jami 129 ta ijtimoiy soha obyektlarida qurilish ishlari olib borildi. Ha, bugungi kunda Andijonni katta qurilish maydoniga qiyoslash mumkin. Viloyatning shahar va qishloqlarida aholini uy-joy bilan ta'minlash maqsadida o'tgan yili zamonaviy loyihalar asosida barcha qulayliklarga ega shinam, eng muhimi, arzon ko'p qavatli hamda namunaviy 1400 ta uylar barpo qilinib, foydalanishga topshirildi. Yosh oilalarni va xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash maqsadida 25 ta uy-joylarga yosh oilalar, 112 ta uyga xotin-qizlar ko'chib kirishdi. Viloyatimizda yoshlarga berilayotgan imkoniyatlardan unumli foydalangan holatda ana biz bugungi kunda yangi zamonaviy uylarga ega bo'lib turibmiz. Bundan biz juda ham boshimiz ko'kka yetib turibdi. Eng asosiysi uyimizga yaqin joyda zamonaviy 53-chi maktab o'z faoliyatini boshlagan. Ushbu maktabda men ingliz tili fani o'qituvchi sifatida faoliyat yuritaman va meni ayolim hamshira bo'lib, yana uyimiz yonida joylashgan maktab bilan bir joyda joylashgan tibbiyot muassasasida hamshira sifatida o'z faoliyatini olib boradi. Bolalarimizga chiroyli zamon talablariga javob beradigan chiroyli bog'cha qurib berilgan. Albatta, izlagan imkon topadi. Xulosa o'rnida ushbu yangidan yangi g'oyalar O'zbekistonning buguni va kelajagi uchun qo'yilgan muhim poydevordir. Ushbu loyihalar tub mohiyati zamirida bot-bot takrorlash zarur. Aholi turmush tarzini yaxshilashdek ezgu maqsad mujassam. Zero bugungi O'zbekiston mustahkam siyosiy va iqtisodiy barqarorlikka ega davlat. Biz esa xuddi shu nuqtada bugungi ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Xayr, salomat bo'ling.